Assalomu alaykum. Bizada лечебный sovunlar sotuvga chiqdi. Bu овсянка li sovunimiz. Овсянка li sovunlar quruq yuzlarni namlantiradi, oziqlantiradi. Judayam zo'r ajinligi. Bu anorli sovunimiz. Bu hamma yuzlarga tushadi. Bu mayda mimik ajinlarni zo'r tortib beradi, yuzni ham zo'r tortadi bu. Bu интимный sovun, ayollarning sevimli sovuni. Shamollash, виделина, qichishish, achishish, sistitlarni ham hatto davolaydi. Bu kurkuma asalli sovunimiz. Bu yuzimizni lifting beradi, yuzni tozalaydi, yumshatadi. Yuzga judayam foydalari ko'p. Tarkibida kurkuma asali bor. Bu угольный sovunimiz. Bu yog'li yuz, yarali, угри li yuzlarni zo'r davolab beradi. Yuzdagi shamollashlarni ham davolaydi bu. Bu esa shungutli sovunimiz. Bu judayam foydali. Bu yuzga zo'r tozalab beradi, чистка vazifasini ham o'taydi bu sovun. Bu nazar napaslardan ham asraydi deyishadi bu shungutni. Xo'p, bu ajoyib детский sovunlarimiz, mana bolajonlarimiz uchun bir ham asal, shirin. Bu череда va ромашка li sovun, gipoallergenli sovun hisoblanadi. Mana kimni заказ bo'lsa, bemalol beraveringlar.